Assalomu alaykum, yana bir bor 15-oktyabr 2025-yil Ispaniya A1 yo'llari Belgiyaga qarab ketyapmiz. Ispaniya Madrid Belgiya yo'nalishi Irun orqali. Kech tushib qolganiga qaramay video olish maqsad qilindi. Yaqinlarga, tanishlarga tomosha qilishlari uchun. O'zbek musiqasi bilan birga. Tog'li hududlari ko'proq Ispaniyada, yaylov joylari ham bor. Ishxonamizda yaqinda yangi mashina berishdi. Yevropa davlatlarida menga ma'qul kelgan tomoni fotoradar, foto-video radarlar hammasidan oldin mana shunaqa belgi qo'yishadi. Avtomobilda old oynasiga u qadar e'tibor bermaymiz, chunki oktyabrning o'rtasi bo'lishiga qaramay Ispaniyada hamon ob-havo issiq, o'shaning uchun hasharotlar ko'p yopishib qoladi oynaga. Tomosha qiling, bahra oling. Juda ham ko'p chiroyli joylar biroz o'tib ketdi. Xayolimga kelmabdi vaqtliroq videoga olishga. Balkim yanagi safar videoga olib joylayman. Bunday joylarni ham tomosha qilish zavq bag'ishlasa kerak. Video tasvir tekst chiqmasligi mumkin. Buning uchun oldindan uzr so'rayman. Sababi atrofni ham ko'rsatish uchun telefonni qo'lda ushlab
tasvirga olishga majbur bo'ldim. Ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lur deyishadi-ku. Tepalikka ko'tarilish boshlandi. Muhabbati armon bo'lganlar, sharmangu yuragida tosh. Muhabbati armon bo'lganlar. Haydovchining hayoti shu. Kun-tun yuk ortasiz, tushirasiz va yo'l yurasiz. Musiqalar eshitasiz va xirgoyi qilasiz. Zamonda rivojlanishi, internetni borligini yaxshi tomoni, uzoq masofada ishlasangiz ham oila a'zolaringiz bilan internet orqali gaplashib turish juda maroqli. Asli aytmas yillar iziga ovunadi o'g'il qiziga, ortga qaytmas yillar iziga. Dunyo ko'ziga muhabbati armon bo'lganlar. Xaritadan ko'rish mumkin. Dengiz, okean yaqin. Muhabbati armon bo'lganlar, bo'lmaydi shirin o'yini. Muhabbati armon bo'lganlar. Yana bir kunimiz o'tdi, umr o'tmoqda. E'tiboringiz va tomoshangiz uchun minnatdormiz.